Assalomu alaykum bolalar, charchamayapsizlarmi? Ana shu olmani juda ko'p odam so'radi. Shu olmadan hozirroq bir o'ynab ko'raychi. Beramikan o'zi onasini emsin. Necha kundan beri shu olmada minusda. Baribir shuni muxlislari ko'p ekanda. Shuni o'ynang, shuni qo'ying, shuni o'ynang deydi. Megi Apple. Muxlislaring ko'p ekan sening. Balansimizda 700 ming bilan boshladik bolalar. Bersa berib qoldi. Endi boya aytgandek, eng avvalo omad birinchi o'rinda. Maydalab o'tirmayman. Birdaniga ko'tarib ketaveraman. Hozir bu 200 ming chiqib ketdimi? 40 ming. Bersa beradi, bermasa yo'q. U qarab o'tirmayman. Bersa normalni bersin. Chunki 8 soat video qilmoqchi emasman-da. Bu misol havoga uchirib, men ham yutqazim kelayotgan yo'q. Lekin havoga nima deydi, 2 soat, 3 soat buni ko'rib o'tirishga vaqtim yo'q. Malades. Vaqtim ham, xohishim ham yo'q. Chunki necha kundan beri yutqazyapman bu isqirtda. Endi o'ynab ber. Birinchi marta necha kundan beri mana shu tushgan yo'q edi. Hech olma 6 ta tushgan yo'q edi. Bugun yaxshi. Hali yorilgani ham yo'q. Vali yana ham berish kerak. Yorilish ham kerak. Goldlar tushib ber. Juda qiynayarding-da o'zi. Ancha kundan beri. Yaxshi, 3x'lar ham bor. 160 plus bor. Yaxshi. Tepadan qo'shaver, nima qo'shsang ham. Pastdagilar uncha ahamiyatga ega emas. Tepadan goldlar tushib bersa, qaranglar, ikkinchi skorsga qo'yaylik-da. Ikkinchi skors ham normalni beraveradi. 800, 600 bo'lib ketdi. Hammasi to'lib bitsa edi hali. Hammasi to'lib bitsa edi. 2x bo'lib bitsa, 3 ta qoldi o'zi. Yana bittalashtir. Endi eng sekiniga qo'yamiz. Ilash kerak, adashmasam. Ana shu o'ynash kerak. Agar shu danovlarda savatcha tushib qolsa, kollektor hisobi. Aytayapman-ku, tushish shansi juda katta-da. Hammasi 2x bo'lsa, normalni pul bo'lib ketadi lekin. Tepaga x qo'shib ber, faqat tepaga x. Voy. Bitta qoldi. Agar mana shu ham o'ynasa, qarang, 2x ikkinchi skorsga qo'yaman. Menimcha tushish kerak. Hammasi 2x bo'lsa, mana 8lar yaxshi pul bo'lib ketadi-da. Ketdik. Davay, tushib ber. Bila, bu tushmaygan. Biz almashtirib o'ynash kerak-da, mana shunday payt. Davay, 3 million to'raysiz. 5 million 700 ming yaxshi. Normalni. Короче, 5 million 700 ming bo'lsa, 50 mingga ko'taramiz, ketdik. Yana berish kerak-da o'ziga. Normalni berish kerak. Yaxshi. 600 ming beryar. Qancha? 262 ming berdimi? Doming. Davay. Короче, 75 mingga ko'taray. Berish kerak-da. Voy. Aytdim-ku, joyida topib ko'taribman-da. Shu 200 mingga ko'tarmaymanmi? Eng sekiniga qo'yib, hozirroq yig'ib olamiz. Tush, qiynama. Tepalardan x'lar tush hali. Ana shunday. Ko'proq tushur. Bular 500 ming bo'ldi. Bittasi 262 ming bo'ldi. Normalni ko'tarib berish kerak biz. Chunki 75 million zo'r stavkada.
3.700.000lik stavka emasligi aniq bilaman. 3.700.000 puli bor odam 75.000 aylantirmay. Bu endi riskda bu. Men shunday qilmasam bo'lmasdi. Ancha kundan beri minusda jonga tegib ketdi, to'g'risini aytsam bor. Hech bo'lmasa men bu golddan yana bir ikkitagina tushib bersam, ikkitasi 3.700.000 bo'ladi-da. O'zimni olib shu pulim bo'lar ekan, tashlagan pulim. Ular biznes bo'lib ketar ekanda. Yana ikkita ana gold tushib bersa. Voy, kaltektirma bilan tush. Bitta qo'sh, ikkinchi skorost o'tkazaman. Yaxshi. Yaxshi, hatya bor. Davay. 150 dan yaxshi. Davay. Yana bitta. Bo'ldimi? Mayli. Boriga shukr. Bu ham 3 million to'ladim. 9.300.000 bo'ldi. Bollar 3x ko'tardim-da hozir. 3x ga ko'tardim past. Buni endi bunda ko'tarib bo'lmaydi-da narxini. 10 millionga yaqin pul bo'lib qo'ydi. Rahmat hammaga. Bitta like bosib qo'yinglar. Shunisiga ham shukr. Boriga shukr qilmasak, hozir oxirida hech narsasiz qolamiz. Rahmat hammaga. Bitta screenshot. Tamam.